86 yılda işlep çıkarak yakalar. BMW şifozları gibi bana. 1800 nak bize bir uğradık ya. Yakalar bana Toyota Corona 1800 dolar. Telefon numarayız? 91 yılda işlep çıkarak yakalar. Peugeot soru yakalarımız gibi bana. 2008 yakalar. Lada Priora soru yakalarımız gibi bana. Yangi çarşıdan. 83 yakalar. Utken sefer numarayı isten çıkıp koyuyor bana şu maşinden. Bana bu sefer numarayı devam edip tutamız. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarni sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Bel amigo akalar 98 yılda işler çıkarılıyor. 2000 dolar pul borga kütü bir orası. Gelişilgen halatı. Bozor rasa süs ha? Neme geldir? Kraskas kanak bunu. 87 yılda işler çıkarılıyor. Hürmat babunaçlar. BMW iş bozuları gel bana. Hoğu barçak solumluyla hürmat babunaçlar elbette. Farhona maşını bozorda mısın? İnamarka sonra gelirlerimiz. BMW sonra gelirler. Mercedes sonra gelirler. Lada Priora sonra gelirler. Bundan taşkara Samara sonra gelirler. Niva. Ulas hamasıdan bir başta çünkü yakıldık. Peugeot sonra gelirler. Peugeot'lar var. Video darça görüp like basıp kanalıma abone olup koyalım. 2000 dolar pul izbosayım. Moşunu satıp alışveriş mümkün. Kutu bir yeri de kolları var. Yok ki 3000 dolar gelip yine marka avtomobillerden satıp alışveriş mümkün. Hemen kalmak sabah ile yürüyoruz biz boşlarız. Musofirda qadrda olar sizlar, ota-onalaringizni yaqin insonlar xursand qilmoqchimisizlar, unda bo'lsa biz bilan bog'lang, sizlar nomlaringizdan chiroyli qilib shunaqangi islomiy sovg'alarimiz bilan birgalikda boramiz. Chiroyli qilib sizlar nomlaringizdan borib, qo'shiqlar bilan, she'rlar bilan, tilaklar bilan yaqin insonlaringizni va ota-onalaringizni xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomlarga murojaat qilinglar, xudo xolasa musofirlar sizlarning xizmatingizdamiz inshaalloh. 87 yilda ishlab chiqargan hurmatli obunachilar, BMW shifozlariga mana BMW akalar. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Albatta yoqsa like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Inamarka so'raganlarimiz uchun. Mana. Hop. Pulilari, jihozlari mana. Hammayoq bor 390 ming yurgan mashinamiz. Magnitofonlargacha ishlaydi. Luk ishlaydimi aka? Luk ishlaydimi aka? Ishlaydi, ha? Yoqilg'isi nima? Oldini bitta ochib qo'yasak ko'ramiz aka. Afsonati aka. Aha. 120. Orqa nima choramiz aka? Ha, qatroqmi? Zapaska bor. Yoqilg'i benzindan aka. Metan trapan hech narsa yo'q. Bo'ldi, nechta rasul qiladi? 8 rasul qiladi, ha, mashina. 8 sıra sot kıladı ki ekilerin. O siz nomi izleme ki? Ha, o siz nomi. İnamarka işi bozuları ekiler. Turgan mı? Maşına turgan mı ki? Lekin bu nimeleri tınava ekiler ha ki? Bana. Hop. Açın ki. O'ziniki aka, motor. Muaras o'tkimaydi. Yo'q, yo'q. Tumalar yaxshi ekan mana. Motor qilib qo'yilgan. Volovoy. Hamma yo'g'i bor. Qilingan hamma yo'g'i. Mashina tayyor minishga nechi pul narxi? 3200. Kami bor. 3200 dollar kami bor ekan akalar. Qiziq bo'lsa aloqaga chaqirasizlar. Telefon nomer? 90. 90lik 232. 99. 83. 89 83 ga qo'ng'iroq qilish kerak. Naq pulga 2 yarim naq bo'lsa berasizmi? Ishtirsa neyman deganga? Benzinda ekan teng bo'lib aka. Qancha aka? 40. Qancha? Muncha atrofida deng aka chiqishadi sizlar. 2800. 2800. 2800 atrofida. Chipcha yetmay qolsa kutib berasizmi? Oldindan 1,5 ming to'lov qilsa chipcha kutib beraman deyasiz. Variant qilib berasiz, ha? 1000 dollar pul borga variant qilib berasiz. Vodiyga. Vodiyga. Bo'laveradi. Telefon nomeri aytingiz, ha? Bo'ldi mana. Qayerda kuydi bu aka o'zi? Marg'ulon. Marg'ulonni mashinasi ekan. Balonlari yangi o'xshaydi, qoraytirib qo'yibsa. Qurtalay mana. Bo'ldi qo'ng'iroq qilishlar, kelishaveras aka. 85 akalar. 85 yilda ishlab chiqarilgan Mercedes bozlariga mana. Mercedes akalar. Bozor rasa süs, ha?
Nima gadir? Kraskasi qanaqa buni? Radno ustidan sepilgan. Radno ustidan sepilgan, avariya bo'lmagan, kaltagi yo'q. Bo'ldi. Nomeringizni aytmayapsiz aka mana o'tgan safar. Ya telefon qilib o'zim deb bezor qilishdi-ya. €416,000 yurgan. Ha endi eski u eskirdi-da aka u. Ha men ham telefon qilishgandan keyin bilibman uni. Qani aka oching-chi oldin. Motor o'ziniki aka. O'ziniki. Radnoy motor. Umari. Rasxod yo'q. Benzindan bu aka? Benzinda propan yuraveradi. Ha, propanda ham yuraveradi. Nechta, nechta litrli propan? Nechtali? 8-talik. 8-talik tabletka motori. Qancha yuradi unda? 200-300. To'ldirsa 500 yuradi. Ha, to'ldirsa 500 km yuradi. To'ldirsalaring 500 km yurar ekan mana. Mana orqalar koja. Ichkarilari. Bu yerda propani bor ekanlar. Propan so'raganlar, orqasi kenggina. Diskelar, saka diski. Shu yerda mana aka. Ko'rmayapsiz, xolos. Mana. Luk ishlaydimi aka? Ishlamaydi-da yukli. Luk ishlamaydi. Luk ishlamaydi akalar. Nech pul narxi aka? 4.5dan tushib beramiz. Bozor qancha qildi aka? 4.5 pastida bittami? 3.5 tepasi. 4.5 pasi. Telefon nomer. 91lik. 653. 15.96 raqam chiqishaveradi. Uni yil nechi? 85. 85 bu ham akalar. Buni ham oldin ochib qo'yamiz aka. 85-yilda ishlab chiqarilgan, xolasiz, mana ikkinchi Mercedes Benz avtomobilimiz. Metani bor buni. Nechtali? 100 talik, ha? 80 talik. Ha, 80 talik. 80 talik metan baloni bor ekanlar. Motor o'ziniki. Pagalenami? Yo'q, prostoy, ha? Prostoy. Moy rasxod qilmaydimi? Yo'q, yo'q rasxod yo'q, ha? Motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan. Mana ko'ringlar, bu yoqlari ham juda tiniq. Oyna ham chirib o'tardan knopkasigacha bor. Chexollar qoplangan. Zapaskasi i metani mana. Zapaska so'raganlar, zapaska ham bor. Bitta ustiga chexol tashlab olasiz, bo'ldi. Mana. Mercedes. Inamarka so'ragan klamizga. Like bosib qo'yamiz akalar. Bu video yangi video albatta akalar. 30-inchi bugun aprel akalar. Bu videomiz balkim ertaga. Balkim ikki kundanga chiqishi mumkin yoki dushanba yoki seshanba kunlari ham chiqishi mumkin bu videomiz akalar. Shuning uchun eski video bas mana. Yangi video. Eski video deyap turganlar ko'rmay qo'rsin akalar. Mana yangi to'g'liyamiz. Xo'p, nech pul aka narx? 4.5000. Bu ham 4.5. Bu ham xuddi shunaqda. 4 pastida, 3.5 tepasida bitadi. Jichcha yetmay qolsa kutib ham beramizmi? Bir $2000 puli borga kutib beraverasiz, ha? Kelishilgan holatda. Telefon nomer 91lik. 653 1596. 1596 raqam chiqishaveradi, ha? Xo'p aka, bozoringiz bir sima. Qaysi? Nechi yil? 98. Opelmi bu? Ha, Opel ami. Opel Amigo akalar, 98-yilda ishlab chiqarilgan. Mana polilari. Yangi, hamma chexol koja bar. Alcantara tepalari. Hop. Konditsioner bormi aka bunda? Bor, konditsioner. Konditsioner bor, ha? Yoqilg'isi nima bunda aka? Gaz. Gazda metani bor. Metani bor, yangi. Metallari bor. Afsona TV deb yozing chiqadi aka. Ha, metan yangi, bir hafta bo'ldi qo'ygan. Ha, temir balon aka. Temir balon. Zapaska bormi? U yoqda. Zapaskasi ham bor, ha? Zapaskalari ham yangi. Zapaska baloni ham bor. Oldi kapotni ochsa. Aha.
O çorun ya ki oldun. Oldudan geldim. Kettemiz. Olmayas mı abi? Öyle. Motorlar yenge. Motorlar yenge. Akümülatör yenge. Tutta balon yenge. Hemen şey yenge olsun. Nullan çıkan mı? Mana ko'rinishlari akalar. Kuja. Pullik chexol. Xullas hamma yo'g'i bor. Opel so'raganlarga men. O'zining nomida bir kunda o'tadi akalar. O'zingiz nomingizda mashina. Bir kunda o'tadi. Nech pul narx? 5.5. 5.5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka? Hozir keldim men aka. Nech pul atrofida chiqsin? 5.5 deyapsiz. 5 tepasida har doim chiqamiz. 5 tepasida bitadi, telefon nomer? 90lik. 90lik? 302. 302. 20-28. 20-28 chiqib so'radi. Qayerdagi? 20-28. Farg'ona. Farg'ona uzuniga. Motorda rasxat yo'q. Yo'q, hech qayerda. Hadoi yaxshi. Zapchas bormi aka bunda? Zapchaslari bor. Xo'p. Nechi yil edi buni? 83 akalar, o'tgan safar nomeri esdan chiqib qolgan mana shu mashinani. Mana bu sefer nomerini davet edip gitmemiz. Avtomat karobka Mercedes akalar mana 324 ming yurgan mana. Tepasi luklari bor, ishlaydi luklari ham. Mana. Srochno sotiladi bu ham. U ochinchaga? Oldi ochiladi. Oldirib toting, nima bor? İkita qo'l bo'lganda o'zim tortib qo'yardim aka. Siz telefondan bitta qo'ldingiz. Mana. Metanda. Motor o'ziniki aka, ham propan. Ham metan, ham propan yurar ekan mana. Moslangan. Bir rasxot yo'q hammi? Yo'q. Rasxot yo'q. Mana ko'rinishlari akalar. Chexol pullik hamma yo'g'i bor. Avtomat, ha. Propan mana orqasida. Metani ham bor dishda. Zapaska bor. Nech pul endi bu aka? Nech pul qilishdi? 4.5. 4.5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi? 3.5. 3.5 ming dollar narx qilishdi, berga yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Telefon nomer? 97lik 812. 812 5358. 53 58 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kelishtirib berasiz-a? Hech qanaqa rasxot yo'q. Ham metanga, ham propanga yuradi. Iko ham ustanovka bo'lgan. Mashina qayerdiki? Mashina Qo'qon. Qo'qondagi chipchi yetmay qolsa kutib berasizmi? Kelishamiz. Kelishasa bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2008 akalar, Lada Priora so'ragan akalarimizga mana yangichasidan. Akam yangilik kiritib qo'ydi-da bozorga. Lada Priora. Qancha yurgan? 136 ming yurgan. Pulilari, chexollari. Lada Priora minaman deganlar bormi o'zi mana? Bitta kommentariy yozib yuboringlar akalar. Oldini ochib yuboryapsiz aka, ha? Orqa tonirovka. Kraskasi? Lak, ha? Kolonkalari bor orqasida. Metan. Temir. Zapaska. Tiklari shu muzdarasi bo'lgan ekan, ha? Zadnya kamera mana. Lada Priora mana. Barlarigacha, chiqullargacha, pulligacha bor ekanlar. Diskelar, saka diske. Hop. Metan. Ustanovka bo'lgan. 1.6 mi bu? 16 klapan. 1.8.
Kaç yürüyat metan da ki? 250 yürüyat 65 derdi. 65 derdi 250 kilometre yürüyat bir emol o. Ne iş bu soruyemiz? 5.5 dolardan az gene çöpüyemiz ki ama bora. Bozor kaç yakıldı ki? 5 kadar kaldı. 5 atrafı da. Biraz mı? Kutsa biraz. Telefon numar? 91'lik. 91'lik. 697. 697. 77. 77. 76. 76 rakam hiç çoradı. 2006. Radnoy Nivesi Yüreli. 2006. Ha, kolası ha? Niva Chevrolet var, kolası. Toru balonam tortadı. Şu numara geç kuradı, bunu geyim. Yani herkeler, bunu geyim kongraflı uğraşlar. Geliştiri verirdi, yani iki tüşte maşınlar var. Kolası Samara sonra gelirdi. Samara, ne buldu bana alayı? Bunun hakkı rengi dergisi. Satılıp gitti mi? Ha, yav yok. Bozarız bir sanki. 91 inç dişler çıkarak herkeler. Peugeot sonra gelirdi bana. Motor kısımlarını görüşler en mümkün motorları. İyi tombaları bütün. Yakılığı ne bu? Benzin mi ki? Salarken. Propan metan yok ha. Sonuç bu mu? Moy rasput kıymadı mı? Bu yam çükkütarlıydı ha. Ondan bas ha. Ali çükkütarlıydı o yam var mı? Ha, o şuraya gelsin siz. Ali gelin. Mekanik yani. Kora bağırdı cidden. Bana çikolları, polileri bulmaya gelir bana. Görüşleri mümkün. Helal, bu kuramı. Peugeot. Kattalı yine karayım onun için. Tengide zapas ki? Bora. O ne işte rasot kıladı ki bu? Tutta. Tutta rasot kıladı. Tutta seler ki rasot kıladı. Yani kele bana. Turdu ona. Bilmiyorum. Yüzüge tutta elindeki ha. Yüzüge tutta rasot kıladı. Hani gelin ha. Gelin bu bandayı. Neç bulundu ki bu? 3.5 dolar. Kami bor 3ga berib yuboramiz. Shunaqa 2.5 naqd bo'lsa berasizmi? 2.7 atrofida. Bo'lish 3000. Telefon nomer 91. 91lik 283 88 20 raqamiga chiqib turadi. Kelishtirib berasiz, qayerdagi mashina? Marg'ulonning mashinasi. Xo'p aka, bozorga bersin. Toyota Corona 2000 dollar bo'lish ekanlar mana. Qiziq bo'lsa ko'raverasizlar. Nechinchi yil? 84-yil yılda ishlab chiqarilgan mana akalar. Toyota Corona mana. Bir boshdan ko'rsatib o'taman. Balonlar yumshab olgan. Tun kelavering aka. Yaponiyaning mashinasi. Yaponiyaning mashinasi, ha? Ha, kuzovga javob, ha aka. Injektor tramlov. Ha, sons motor qo'yilgan injektor, ha bu. 75 ta kuchiga ega, adashmasam. Kamerasi xot, chixol, pollik hamma yo'g'i bo'lgan mana. Bo'ldi mana. Tarpedasi qani uni? Tarpeda, uyda yurgan turishi. Ha. Hamma yo'g'i bor, ha? Bo'ldi. Toyota Corona. Qani ochinchi orqasi ochilmaydi. Mana holat akalar. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroqlaversin. Narxini kelishtirib beradi akamiz. Kami bor, ha? Ha. Voy, bu orqasini ko'rish kerak bo'lgan u. Mana. Mana. Nech pul ekan narxi? 1800 naq bo'lsa berib yuboradi ekan. Akala mana Toyota Corona 1800 dollar. Telefon nomeringiz? 91 91lik 124 80 81 raqamiga chiqib turadi. Metan zapchas muammo emas ha bunga? Metan qo'y yo'q ha lekin. Benzinda. Hozir benzinda. 7 ta 8 ta. Rasot qiladi ha? 8 ta 10 ta. Tarbiyada chiqollari bor ha buni ha? Bo'ldi. Bo'ldi aka. Qayerdiki bu? Yok, Yaponiyaniki. Hozir qayerdagi aka? Ha, Farg'onaniki bo'ldi. 86-yilda ishlab chiqarilgan akalar. BMW ishqozlariga mana. Saka diskali BMW akalar. Xaridorlar bo'lsa, minaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Narxini kelishtirib beradi. Ochib yuborasiz aka? Yo'q. Ha, eşik. Çihol koblan gel. Koca çihollar, ana orkaları. Lüklere bu ortaya pası da bana. Mekanike. 261 bin yürge bana. Üç adı maşine, samalyot. Görüşleri mümkün.
Kujinni. Diskeler. Zapaski ge joy. Xolasiz propan. Propan bor edi shekilli. Propan tashadi. Tashadiz-a? Hozir benzin deyursun shunda? Rasxod 7 ta. 7 ta rasxod qiladi. 7 ta rasxod qiladigan ekanlar. Bu nima bu? Shunikimi? Kerak yo'q-a buni. Qo'shib beraman. Ha, qo'shib berasiz. Qo'shib beradi. Necha pul so'rayapsiz buni? 4000 dollar. Kema bor. Qancha qilishdi aka? Birinchi bozor alnaqa bo'lgan yo'q. Motori qanaqa? Nechili motor? 1.8 a. So'raganlarga video qilib tashlab berasiz o'zingiz a, Telegramdan a. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 97lik 555 51 54 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar akalar. Narxini kelishtirib beradi. 4000 dollardan tushib berasiz a. Hali narx bo'lgan yo'q. Qancha atrofida sizning narx puli bor? Telefon qilishyorsin? Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar akalar. Kelishtirib beraman deyapman mana. Ramiz hozmi? Bizing kelyaptingiz mana. Chiroqlar yoqing shekilli kirasiz. Mana. Achki ekanda bu, ha? Çıkıp gitti. Bu oldu. Mana shu holatdakilar. Motor holatini eshitdilaring. Aka, bizga ham oldim.